Assalomu alaykum. Nexia 3 avtomobilni olib kelishgan. Bunda biletga akkumulyator ertalabgacha o'lib qolayotgan ekan. Buni aynan tekshirib beramiz. Buning uchun bizga bir dona kontrolga kerak bo'ladi. Kontrolni bo'lish uchun mashinamiz klimasiga ikkinchisini akkumulyator quloqiga tekkizamiz va kontrolkamizni yo'lchasi uryapti. Qayergadir patera bor. Buni aybini topib beramiz akaga. Birinchi maytfonda ochib ikkala stekerini birma-bir uzib ko'ramiz. Aybi yo'qoladimi, yo'qmi? Ko'pincha maytfondan bo'ladi bu narsa. Uzib oldik. Va akkumulyatorimizga tekshirganda kontrol go'shti aybi yo'qoldi. Buni aybi maytfonda bo'lgan. Xo'p, buni birdan bir chorasi hozircha postoyanni pilishini olib kalitdan kelayotgan pilishga olib qo'yamiz. Buni birdan bir minus tomoni mashinamizda muzika aytayotganda, qo'shiq aytayotganda nechanchidir minutaga kelganda maytfonni bir o'chirib yoqsak, kalitni bir o'chirib yoqsak, boshidan boshlab ketadi. Shu aybi saqlanib qoladi bunda. Boshqa tomoni ishlayveradi. Akamizga maytfon ustiga borib sozlatib kelishga vaqtlari yo'q. Chuqur ham qo'llab berdik, vaqtinchalik. Akkumulyator to'ki tortmaydi bundan buyog'i. Bunda shunday muammolar bo'layotgan bo'lsa, bir qator maytfonni birinchi tekshirishlarga maslahat beramiz. Kimgadir videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, bitta like deb unutmaymiz.